رصدت بنظمي صحاب النبي، مدحت بشعري كرام الرجال. Demek yomon gumondan inson ehtiyot bo'lish kerak. Doim biron bir mo'min birodaringiz shariatga xilof degan bir ish qilgandek ko'rinsa, birdaniga uni nimaga unday ekan deb yomon gumonga bormasdan uzr istash kerak bo'ladi. Masalan, gohida bir kishiga borib, muhtojligingizni aytasiz, ozgina qarz berib tur desiz yoki yordam qiling desiz va hokazo, yordam bermasligi mumkin. Yo'q, hozir berolmayman deyishi mumkin. Birdaniga ba'zilarni xayoli o'zi baxilda, unaqada deb ketadi. Birdaniga yomon xayol ketadi. Toyib undan ko'ra sizdan ko'ra muhtojroq qarindoshi bordir, yoki o'ziga kerakdir, yoki hozir sharoiti yo'qdir va hokazo. Siz bilmaysiz nima uchun bermadi. Bo'ldi, sizga bermadimi, uni baxilga chiqarishga haqqingiz yo'q masalan. Yoki birov bilan va'dalashdingiz, xo'p, falon paytda kelaman dedi. Siz keldingiz, u kechikdi deylik. Kechiksa yoki kelmasa, birdaniga bo'ldi, o'zi bu munofiq sifat mana va'da beradi, xilof qiladi deb ketmang. Oldin sababini biling. Nima sababdan? Ehtimol yo'lda kelayotgandir, yo biron bir mashinasi buzilgandir, boshqadir, har xil sabablar bor. Uni bilmay turib birdaniga orqasidan nima qilishga o'tmang, yomon gumon qilib u tarafga o'tmang. Masalan, o'zimiz diyorlarda ba'zi ustozlarimiz, ba'zi domlalar nikoh o'qisa, janoza o'qisa, boshqa qilsa pul olmasdi. Pul olishmasdi. Alloh uchun bo'lsin deb, ya'ni xolis bo'lsin deb pul olishmasdi. Shular haqida yaxshi gumon qilish o'rniga, ha, bularga shu Arabistondan kelib turadi deydi. Shuncha olmaydi, demak deydi, bir narsasi bor deydi. To'g'ri gumon qilish o'rniga nimadan keladi? Ha, demak ularga bir joydan kelib turadigan joy bor ekan deydi. Mana bu hammasi nimaga zid? O'sha musulmon orasida aslida yaxshi gumonda bo'lish kerak ekanligiga zid bo'lgan amallardan. Ba'zi ulamolar aytadi, shu bilan so'zimiz darsimizga yakunlasaymiz. Ba'zi ulamolar aytishganki, musulmon birodaringdan bir xatolik o'tsa 70 ta uzr izlagin deydi. Agar shunda ham biron bir uzr topmasang, men bilmagan uzr bo'lsa kerak degin dedi. Ha? Shu bilan darsimizga yakunlasaymiz. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. زمن جميل كان فيه سمونا كانت به أمجادنا تتوالى.